Assalomu alaykum muhtaram yurtdoshlar. O'zbekiston telekanalida yana agroinnovatsiya talk show'si. Ma'lumingizki, bizning dasturimizda hamisha qishloq xo'jaligida, chorvachilikda, ilmda, sohalarda erishilayotgan yutuqlarni gapirishga, muammolarni yechimini topishga harakat qilamiz, munozara qilamiz, bahs qilamiz. Bugun dünyada her bir sahada bo'lgani kabi ilimde ham nihoyatda tezkorlik, şiddet ve neticeler tez-tez ko'zga tashlanadi ve ularni ishlab chiqarishga joriy qilish, tezroq natijaga erishish kabi masalalar bütün dünya miqyosida nazar soladigan bo'lsak, shu qadar tezki bu yoqdan bu yoqqa qaraguncha navbatdagi yangilikni ko'rib guvoh bo'lib turamiz. Endi mamlakatimiz miqyosida xususan qishloq xo'jaligi bilan bog'liq, uni barcha yo'nalishlari bilan bog'liq mavzularda qanaqa ilmiy ishlanmalar, qanaqa ilmiy faoliyatlar olib borilayotganligini va erishilgan natijalar, qo'lga kiritilgan yutuqlar yoki ilmiy ishlanmalarni moliyalashtirish bilan bog'liq masalalarda so'z yuritamiz, fikr aytamiz va bugungi dasturimizda ishtirok etayotgan Innovatsiya rivojlanish vazirligini mutasaddilari bilan birgalikda bevosita shu vazirlik tizimida nazoratdan o'tgan, ko'rikdan o'tgan va xulosalarini vazirlik tomonidan berganligini inobatga olib, biz innovatsion vazirligini faoliyatini, qishloq xo'jaligi bilan bog'liq faoliyatini o'rganishga, sizga yetkazishga harakat qilamiz. Adashmasam, hali vazirlik juda yosh, unaqa katta deylik tajribaga ega emas, lekin natijalarga qaraydigan bo'lsak, bugungi shiddatni, bugungi ilmdagi tezlikni bevosita vazirlik ishtirokchisiga, uni qo'llab-quvvatlovchisiga aylandi desak bo'ladimi? Marhamat. Bugungi kunda Innovatsiya rivojlanish vazirligi tomonidan umumiy qiymati 948 milliard so'mlik 662 ta ilmiy loyihalar amalga oshirilayotgan bo'lsa, shundan qishloq xo'jaligi sohasida 129 ta loyihaga 168 milliard so'm ajratildi. Bundan ko'rinib turibdiki, qishloq xo'jaligi sohasida hozirgi vaqtgacha ham muammolar mavjud. Bu muammolarni yechishda bizga hozir yaqindan yordam berayotgan oliy ta'lim muassasalari, professor o'qituvchilari, tadqiqotchilari hamda ilmiy tadqiqot muassasalarida olimlarimiz yordam berishyapti. Buning natijasida hozirgi paytda biz ko'plab amaliy ishlar amalga oshirdik. Bulardan oladigan bo'lsak, hozir bu tanlovlarni qabul qilish jarayonini biz hozir yangi tizimga o'tkazdik. Bunda un tartibi qanaqa bo'ladi? Buni tartibi tanlovlar ilmiy loyihalarni elektron tartibda qabul qilamiz. Elektron tartibda. Bunda grant.mininnovation.uz elektron platformasi ishga tushirilgan va o'sha elektron platformasi orqali loyihalar bizga kelib tushadi. Bunda inson omili aralashmaydi. Shaffoflik ta'minlanadi. Bu kelib tushgan loyihalarni bizda vazirligimizda mutaxassislar ko'rib chiqib, mutaxassislar o'z takliflarini bergandan keyin buni bizda tanlovlar e'lon qilinadi. Har bir yo'nalish bo'yicha mana hozirgi paytda oxirgi tanlovimiz 63-chi tur tanlovi e'lon qilindi. Bu tanlov shu Orolbo'yi markazida ekologiyaga aloqador mavzular yuzasidan shu yerda Orolbo'yida qishloq xo'jaligi ekinlari, chorvachilik va boshqa sohalarni rivojlantirish bo'yicha tanlov e'lon qilindi. Shu tanlov e'lon qilingandan keyin shu tanlovga mutaxassislarimiz, olimlar o'zlarini loyihalarini taklif qilishadi. Loyihalar ham elektron tartibda bizga qabul qilinadi. Loyihalar bizga kelib tushgandan keyin uni Vazirlar Mahkamasining 130-sonli qarori bor. Shu qarorda loyihani kelib tushgandan boshlab uni bizda hay'at bor. O'sha hay'atdan chiqib moliyalashtirishgacha bo'lgan tartibi to'liq nima qilib berilgan, ochib yoritib berilgan, bizga dasturul amal qilib berilgan. Shu kelib tushgan loyihalarni bizda ilmiy texnik kengash mavjud.
Her bir soha bo'yicha ilmiy texnik kengash bor. Bu yerda professor o'qituvchilar, sohaning yetuk mutaxassislari jalb qilingan. Ular shu ilmiy texnik kengashda har bir loyihani ichiga kirib, har bir loyiha bo'yicha loyiha rahbari bilan to'g'ridan-to'g'ri muloqot qilinadi. Endi mana shu o'rinda bir savol paydo bo'ldi menda. Siz hali Orol bo'yi mintaqasida o'simliklar, chorva oziqasi uchun ekiladigan ekinlar bilan bog'liq masalani tilga oldingizda. Mana shu bo'yicha tanlov e'lon qilindi dedingiz-a? 63 tur tanlov e'lon qilindi. Mana shu tanlovda qancha ilmiy ishlanma yoki takliflar tavsiya etildi yo ishlab chiqarishga yoki Orol bo'yida faoliyat yuritishga? Hozir biz bu tanlovni e'lon qilganmiz. Bu hali oxiriga yetgan yo'q bu. Bizda 15-aprel kuni tanlovni yakuniy oxirgi kuni hisoblanadi. Yaxshi. Demak, e'lon qilinib natijasiga oxiriga yetganlari qaysi yo'nalish bo'yicha bor qishloq xo'jalik tizimida? Qishloq xo'jaligida hozir qishloq xo'jaligi bo'yicha ko'plab loyihalar amalga oshirildi. Bundan misol uchun oladigan bo'lsak, mana Chust tumanida bizda yana Chust tumanida mayda urug'lik sabzavot ekinlarini ekadigan ekish mashinasi sanoat namunasi yaratildi. Hozirgi paytda bu sinovdan ham o'tkazildi va muvaffaqiyatli yakunlandi. Ya'ni yana yeryong'oq kavlagich, kartoshka kavlagich sanoat namunalari yaratildi. Demak, mana shu loyihalarni taxminan necha million yoki necha milliard sarf qilinganligini aytishimiz mumkinmi? Hozirgi paytda 129 ta loyihaga 168 milliard so'm moliyalashtirilgan. 169 ta loyiha. 129 ta loyiha. 29 ta. Demak, 129 ta loyihani o'sha mutaxassislar, olimlar ko'rib chiqadi dedik-a hozir. O'sha ko'rish jarayonida 129 ta loyihani ishlab chiqarishga joriy qilishimiz uchun bizga qancha vaqt, qancha mablag' kerak bo'lishini ham nazarda tutiladimi? Ha, albatta, bizga o'sha 129 ta bu tanlab olingan loyiha. Tanlab olinganlari. Bungacha bu yana elaydan o'tadimi? Ha, bu bizga loyihalar kelib tushadi. Loyiha kelib tushgandan keyin bizda mutaxassislar ko'radi. Ungacha o'sha nizomimizga asosan o'sha tanlov degan bo'lgandan keyin tanlovda ikkita loyiha ishtirok etishi shart. Agarda bitta loyiha tanlovga e'lon qilinganda berilgan bo'lsa, u yana qayta tanlovga beriladi shu soha bo'yicha. Qayta tanlovda ham agarda bitta loyiha kelib tushadigan bo'lsa, unga alternativ loyiha tushmaydigan bo'lsa, u suhbat asosida bizda ekspertlarimiz loyiha muallifi bilan suhbat asosida uni o'tkazdiradi. Odatda qishloq xo'jaligi yo'nalishida qaysi yo'nalishda masalan 2ta 3ta loyiha bir kelib qoladi. Ayrim masalan aytganingizdek yo'nalishda faqat bitta loyiha kelsa suhbat bilan o'tadi deyapsiz. Demak 2ta 3ta yoki 4ta loyiha bir kelib qoladigan bo'lsa, mana shunday bir kelib qoladigan yo'nalishlar asosan qishloq xo'jaligini qaysi yo'nalishlarida ko'proq uchraydi? Masalan ekin ekishdami, bog'dorchilikdami, misol uchun yoki issiqxonalar yo'nalishdami, yoki paxtachilik, g'allachilikdami va hokazo. Asosan shu bizda sanoat namunalarini yaratish qishloq xo'jaligi bo'yicha, misol mana mexanizatsiyalashgan bo'lish mumkin. Shular bo'yicha ko'plab bizga loyihalar kelib tushadi, alternativ ko'proq bo'ladi. Uni saralab olish ilmiy texnik kengashimizdagi mutaxassislarga ham qulaylik yaratadi. Bu biridan solishtirib imkoniyati bo'ladi. Shuni bir-biri bilan solishtirib, shu loyiha muallifi bilan gaplashib, unga o'sha to'la savollariga to'la javob olgandan keyin ularda u yerda ekspertlar bo'ladi. Ekspertlar ikkita ekspert qatnashadi. U ekspertlarni ballari qo'yiladi. Ekspertlar ballari qo'yilgandan keyin keyingi jarayon uni bizda yaxshi. Qaysi loyiha demak ishlab chiqarishga joriy qilindi? Masalan, qaysi institut olimlari va kim tomonidan aga aytish mumkin bo'lsa, marhamat. Endi hozir asosan Toshkent Agrar universiteti yoki bo'lmasa Namangan muhandislik texnologiyalari instituti olimlari juda faol. Bularda ilmiy ishlanmalari mana viloyatlardagi oliy ta'lim muassasalari ham juda faol. U yerda nimaiki mana qishloq xo'jaligi viloyatlarda ko'proq rivojlangan bo'lgani uchun viloyatlardagi oliy ta'lim muassasalari bunda aktiv hisoblanadi. Qaysilarni misol keltirsak bo'ladi? Bironta ishlanmani nomini ayta olamizmi? Mana keng qamrovli chizil kultivatorini sanoat namunasini yaratish.
sanoat namunası. Ha, sanoat namunası. Bizde bu yaratıldı demek. Loyihani bitta sanoat namunasini yaratamiz. Bunu biz intellektual mulk agentligidan patent yoki mualliflik huquqini olamiz. Keyin uni keyingi etapi boshlanadi. Yaxshi. Muhtaram do'stlar, ayni lahzalarda O'zbekiston telekanalida siz Agro innovatsiya talk show'sini tomosha qilyapsiz. Bizdan uzoqlashmang, hozir reklama. Якс поможет вам сэкономить время и деньги. Hong-Kong Hospital klinikasida aksiya. Har kun MR tomografiyasi bilan kelgan birinchi 10 ta bemor uchun ortopedik maslahat mutlaqo bepul. Klinikadagi davolash usullari kasallik belgilarini bartaraf etadi. Tizzadagi artrit kasalligining ikkinchi bosqichi bilan murojaat qilgandi. Igna pichoq bilan og'riqsiz davolashdi. Shifokorlardan juda ham xursandman. Hammalariga rahmat. Murojaat uchun telefon raqamlar 998-99-694-68-88. Jungo klinikasi sizga aniq kompyuter diagnostikasini o'tkazishga va gemorroy va boshqa proktologik kasalliklardan xalos bo'lishga yordam beradi. 4-chi darajali gemorroy bilan murojaat qildim. Bu operatsiya mali invaziv turida qilindi. Menga juda ham bu Jungo klinikasi yoqdi. Jungo klinikasi. O'zingizni professional deb ishoning. Alqadaya qora sedanamoyi, yuqori qon bosimi, yurak qon tomir xastaliklari, oshqozon ichak trakti, qandli diabet, jigar, buyrak kasalliklarida yordam beradi. Profilaktika maqsadida och qoringa muntazam to'liq kursini iste'mol qilib kelayotgan ko'plab yurtdoshlarimiz kutilgan natijaga erishmoqdalar. Alqadaya sedanamoyini 1 yildan beri ichyapman. Uchala hammasi Alqadaya sedanamoyini ichganimdan Qora sedananing oliy navi arab davlatlaridan olib kelinib, undan alxadaya kapsulalari tayyorlanadi. Qoplamasi omega 3 ga boy bo'lgan baliq jelatinidan iborat. Mahsulot sertifikatlangan. Alxadaya sedanamoyi oziqaviy qo'shimcha sifatida immunitetni mustahkamlaydi va sizni turli xastaliklardan himoya qilishga ko'maklashadi. Inson tanasidagi virus va gijjalardan tozalashda ham ko'makchi bo'ladi. Hozirroq quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling va buyurtma bering. 71lik kodi bilan 207-88-86. Якс поможет вам сэкономить время и деньги. Muhtaram do'stlar, siz O'zbekiston telekanalida Agro innovatsiya talk show'sini tomosha qilyapsiz. Bugungi dasturimizda aytib o'tdik, demak, innovatsion rivojlanish vazirligini tizimida amalga oshirilayotgan qishloq xo'jaligi bilan bog'liq loyihalar haqida to'xtalayotgan edik. Hali biz loyihalar haqida siz bilan gaplashdik. Mana mehmonlarimiz ichida kimdan, masalan, shu loyihani mualliflari kelgan bo'lsa kerak, albatta, to'g'rimi? Kimdan so'rasak bo'ladi? Biorganika institutidan olimlarimiz kelishgan. Mana shu. Marhamat, o'zingizni tanishtirib oling. Assalomu alaykum. Men biorganik kimyo institutidan tashrif buyurganman. Fermentlar kimyosi laboratoriyasida bizni biorganik kimyo institutida uzoq yillardan beri professor Axunov rahbarligida DAG1 va DAG2 tabiiy asosli preparatlari sintez qilingan. Bu preparatlarni o'sha qishloq xo'jaligida qo'llash bo'yicha bir qancha yutuqlarga erishganmiz. Innovatsiya vazirligi bilan hamkorlikda qilingan bir nechta loyihalarimiz bo'lgan. Moliyalashtirilganmi? Ha, moliyalashtirilgan. Qancha mablag' ajratildi? Hozir aniq summasini men ayta olmayman. Yodingizda yo'q, demak. Ha, yodimda yo'q. Bizni shu loyiha doirasida Sirdaryo viloyatini 9 Sirdaryo viloyatidagi klasterlarga va fermer xo'jaliklarida qo'llash uchun 900 tonna urug'lik chigitni DAG1 preparatini kompozitsiya holatida, ya'ni fungisidlar bilan kompozitsiya holatida qo'llangan baxt paxta ishlash zavodida. Ya'ni zavodda urug'lik chigitni ishlovlab turib, fermer xo'jaliklarga yetkazish osonroq bo'lgan. Shu sababli fermer xo'jaliklarida zavodlarda qo'llanilgan preparat. Yaxshi. Demak, shu ishni ishlov berish jarayonini tepasida o'zingiz ham ishtirok etganmisiz dastlabkisida? Ha, dastlab sinov bosqichlarida o'zimiz ishtirok qilganmiz.
Demek mana şu sınav bosqichlari muvaffaqiyatli o'tgandan so'nggina ishlab chiqarishga joriy qilinyapti, to'g'rimi? Ha, uni samaradorligi nimada? Samaradorligi Dagbar preparati tabiiy asosli preparat bo'lganligi uchun inson organizmi uchun yoki boshqa tirik organizmlarga hech qanaqa zarar yetkazmaydi. Ya'ni toksik gigiyenichki zaharli hech qanaqa nimalar yo'q, xulosalar berilgan. Tabiatga bezarar demoqchisiz. Bezarar. Qishloq xo'jaligida qo'llash uchun ruxsat berilgan, davlat kimyo komissiyasi tomonidan barcha hujjatlar yig'ilgan. Biorganik kimyo institutida hozirgi kunda ishlab chiqarish uchun juda yirik salohiyatga ega, yetkazib bera oladi 1000 gektarga. Bu hosildorlikni 5-8 sentnergacha oshiradi. 1000 gektarga deyapsiz-a? Hozirgi kunda, ha. Hozirgi kunda 1000 gektarga. 1000 gektarga. Endi marhamat qilib ayting, mana hosildorlikni 5-8 sentnergacha oshiradi deyapmiz-a? Ha, shunaqa. Agar odatdagi, masalan, bir necha yillardan buyon ishlov berilib, ekilib kelinayotgan chigitlar bilan taqqoslasak, qiyoslasak, bu bunda qancha mablag' tejaladi, agar tejalsa? Birinchi navbatda Dagbir preparatimizning tarkibida o'zi asosan salitsil kislotasi bo'ladi. Bu fitogarmon tabiatli modda hisoblanadi. Bu urug'larni unuvchanligini yaxshilaydi. Ya'ni 7-8% ga urug'larni unuvchanligi yaxshilangan. Bu degani urug'i ko'p sarf qilmasdan kamroq urug' bilan fermerga kerakli bo'lgan hosilni yig'ishtirib olish imkoniyati bo'ladi. Masalan, 1 gektar maydonga qancha kilogram chigit ekilishini bilsangiz kerak? 25-30 kilogram urug'i naviga qarab turib, 1 gektar maydonga. 25-30 kilogram kam emasmi? 40-60 ham ekiladi, har bir joyda har xil. Yaxshi, buni hali ko'rsatuv jarayonida yana balki siz aytarsiz qancha ketadi 1 gektar maydonga. Yoningizda mikrofon bor. 25 kilo degani bu agalonni chigit degani. Uni haligi kuni olgan. O'zingiz tanishtirib yuboring. Men paxtachilik ilmiy tadqiqot institutidan professor Hasanovaman. Shu bo'yicha ishlarimiz hozir endi mana demak bularni ilmiy ishlanmalari bo'yicha agar tavsiya etilgan yo'nalish bo'yicha qilinadigan bo'lsa ham chigit tejaladi deyaptilar, ham iqtisodiy moliyaviy jihatdan ham tejamkorligi bor ekan. Oldingi eski tartibda ekiladigan usuldan yangi usulga o'tadigan bo'lsa tejamkorligi bor deyapti. 1 gektar maydonga haqiqatan ham 25-30 kilogram ekiladimi? Ekiladi. Xo'p. Mana endi mutaxassislardan tasdiqlatib oldik. Lekin yana bitta narsa aytmoqchiman. Agar tuksizlantirilgan bo'lsa, shunaqa ekiladi. Tukli bo'lsa, 40-50 kilogacha ekiladi gektar. Odatda tuksiz ko'proq. Odatda tuksiz. Lekin bularni yana bitta narsa preparatini balkim yaxshi tomoni tezroq unib chiqadi. Havoni yomonligi, yog'ingarchilik nimada 5-6 kun tezroq unib chiqqani hisobiga yaxshi mashaqa daromad nima qilish mumkin? Nima? Tezroq unib chiqishi tufayli. Ha, ham hali baqvat chirimasdan tezroq ko'chat olganimiz hisobiga yaxshi ko'chatga aylanishi mumkin, to'g'rimi? Bitta bosqichda foydalanish mumkin-da. Ya'ni urug'ni ekishdan oldin obrabotka qilib dalaga ekiladi. Bunda unuvchanligi yaxshilanadi. Undan keyin o'sha 4-5 chimbarq hosil bo'lganda vegetatsiya davrida, ya'ni gullash bosqichida ham urug'lar g'o'za barglariga purkaladigan bo'lsa, g'o'zani sho'rlanishga chidamliligi, abiotik stresslarga nisbatan chidamliligi oshadi. Bu o'z navbatida o'sha g'o'zani hosildorligini ortishiga sababchi bo'ladi. Masalan, mana shu ishlanmani tajriba qilib, toki innovatsion vazirlikka tavsiya etguncha 1 yil, 2 yil vaqt ketdimi yo 3 yil to'g'ri ketdimi? Yo'q, undan ham ko'proq. Bu ba'zi 5 yillik fundamental proyektimiz bo'lgan, undan oldin innovatsiya loyiha bo'lishidan oldin, keyin amaliy proyektimiz bo'lgan. Men o'zim ham shu PhD tayanch doktoranturadagi ilmiy ishim ham xuddi shu mavzuda, ya'ni Dagbir preparatini sho'rlanish muhitidagi ta'sirini o'rganish mavzusida ish qilganman. Undan keyin innovatsion loyihamiz mana 18-21 yilda o'tkazildi. Ya'ni personallashgan qishloq xo'jaligi har bitta nav uchun kerakli biostimulyatorlarni qo'llash, qishloq xo'jaligidagi har bitta navi o'zining xarakteristikasi bo'ladi-da, shundan kelib chiqib yondashib shu proyektimiz amalga oshirilgan. Endi mana o'sha jarayonda boshdan oxirgacha ishtirok etyapsiz-a? Bizning asosiy maqsadimiz mavjud usullardan olayotgan foydamizni, ishlatayotgan xarajatimizni tejasak, hosildorlik oshsa, u loyihani tez qabul qilamizda. Mana siz barcha bosqichlardan o'tib 5 yil deganda, masalan,
Sırdaryo'da tecrübeden ottu diyorsunuz. Ana şu cereyanda daimi ananevi usulde kılıp geliniyotken işlerimizden farklı tamamı tez hasıl kiriş buluşu mümkün, hasıl darlık aşışı mümkün, ya ki türlü keserliklerge çalınmasligi mümkün. Bana şuna ka miyarlar bilen ölçeydigen bulsak sizlerini kılıyotken demek ilmi işlerinizini qay darajada baholasak bo'ladi? Mana shu uchta mezon haqida gapirib beringchi. Sho'rlanishga nisbatan chidamliligini 15-20% oshiradi. Zamburug'li kasalliklarga nisbatan chidamliligini ham ancha oshiradi. Keyin buni hozir ananaviy usul bilan solishtirganimizda dedingiz, biz ham shu boshida Dagbir preparatini fermer xo'jaliklari bilan shartnoma qilib, har bitta fermer xo'jaligi alohida yetkazib berardik, sinov o'tkazilganda yoki shartnoma tuzilgan paytda. Hozirgi kunda buni o'sha Dagbir preparatini P4 fungisidi bilan kompozitsiyasini yaratganmiz, ya'ni bu laboratoriya sinovlaridan o'tgan P4 fungisidlar bilan obrabotka, ya'ni ishlovlanganda urug'larni ishlov berilganda bu bir-birini o'rnini to'ndirib, ya'ni fungisidga hech qanaqa qo'shimcha zarar yetkazmasdan yana ham chidamliligini orttirgan, ya'ni kimyoviy preparatlar miqdorini kamaytirib, o'rniga biologik preparatlardan ko'proq foydalanishga erishilmoqda. Yaxshi samara beryapti demak. Yaxshi samara beryapti. Mana shu usulni, demak, samara usul ham vaqt tejaydi. Zavodda birdaniga mana 900 tonna urug' oldingi yilda Sirdaryo viloyatini baxt qayta ishlash zavodida, paxtani qayta ishlash zavodida 900 tonna urug'lik chigit ishlovlangan fungisid bilan i dag preparati bilan kompozitsiya yordamida. Bu o'sha baxt zavodidagi qayta ishlangan chigitlar fermer xo'jaliklariga, klasterlarga yetkazib berilgan. Yaxshi, bunga patent olinadimi? Qoida bo'yicha kompozitsiyamizga ham o'sha Dagbir preparatimizga ham tegishli patentlar qishloq xo'jaligiga foydalanish guvohnomalar hammasi qilingan. Yaxshi. Endi mana hamma narsa qilingan, tayyor deyapsiz-a? Nega bor yo'g'i 900 kg dedingizmi hozir? 900 tonna. 900 tonna dedingiz. Xo'p, 900 tonna qilinibdi. U qancha gektarga yetadi taxminan? 33 ming. Endi mamlakatimizda hozir mana dasturimizni ko'rib turgan fermerlarimiz, klasterlarimiz, bevosita paxtachilik bilan shug'ullanayotganlar nazarda tutyapman. Ular bu yaxshi narsa ekan, buni ko'proq qilsak bo'lmasmikin, ishlab chiqarishga joriy qilsa bo'lmasmikin degan masalani shunday ko'nglidan o'tkazyapti-da. Buni ishlab chiqarishga joriy qilish uchun bizga nima to'siq bo'ladi? To'siq bormi o'zi? Endi hozirgi kunda ancha ishlar qilinyapti. Lekin mana xabaringiz bor, ba'zi bir firmalar bor. U firmalarda ya'ni reklama yoki marketing funksiyalari yaxshi rivojlangan. Ya'ni ular sotish bilan yaxshi shug'ullana oladi. Chetdan kelgan valyutaga keladi, bizning valyutamiz chiqib ketadi o'sha chetdan kelgan preparatlarga. Sizlar ishingizni, ya'ni mahsulotingizni raqobatchi mahsulotlari chetdan kirib kelgani uchun uni reklamasi yuqori deyapsiz, to'g'rimi? Reklamasi ham yuqori. Biz masalan olimmiz yoki bo'lmasa o'sha ilmiy xodimmiz. Reklama qilish yoki sotish bilan shug'ullanamiz biz. Mana shu joyda siz institutingizni nomi nima edi? Biorganik kimyo instituti. Biorganik kimyo instituti olimlarini mana shu tijoratlashtirish bilan bog'liq masalada juda katta masala qo'yildi. Bilasiz, Jahon banki 500 million pul ajratamiz dedi. Mana shunday sharoitlar yaratib turilgan paytida reklama bilan shug'ullanish, uni tezroq ishlab chiqaruvchiga yoki iste'molchiga yetkazib berishimizda institut jamoasini marketing bilan shug'ullanadigan bo'limlar ham mavjudmi yoki hali yo'q bunaqa narsalar? Bizni institutimizda yo'q, balki mana innovatsiya vazirligi bilan kelajakda shunaqa ishlar qilinar. Vaholanki meni nazarimda har bir institutni o'zini aynan marketing bilan shug'ullanadigan departamenti yoki bo'limi yoki boshqarmasi hokazo xizmati bo'lishi kerak deb o'ylayman-da men. Chunki mana siz aytayotgan o'sha kompaniyalar, firmalarni bozorini yurg'izayotgan asosiy harakatga keltiruvchilar siz aytayotgan o'sha reklamasi. Siz nima deysiz? Paxtachilik bilan siz bevosita shug'ullanasiz, ham shu sohani olimisiz, to'g'rimi? Dilbar opa, assalomu alaykum. Haqiqatda lekin bizning institutda marketing bor, bilan shug'ullanadi. Men bir og'iz yuqorida gapirilgan gaplarga ozgina to'ldirib o'tmoqchiman. Marhamat. Innovatsiya rivojlanish vazirligi tomonidan mana oldin agar eslasak, fundamental amaliy innovatsion loyihalar bo'lardi, 5 yilda fundamental
3 yılda amali, 2 yılda innovasyon loyihalar olishdi. Tugagan paytda loyihalar e'lon qilinib, o'sha paytda olinadi. Lekin bugungi kunda shu vazirlik tomonidan har oy e'lon qilinadi. Har oy yil davomida siz agarda o'zingiz ilmiy asoslab bera olsangiz, bergan loyihangiz, sizning loyihangiz o'tishi aniq. Sizning o'zingizga bog'liq. Bu mana bugungi kunda masalan men o'zim loyihamni gapiradigan bo'lsam, mana innovatsiya bo'yicha yo'nalishida loyiha yutib oldim. To'rtta viloyat bilan shartnoma tuzdim. Nimaga shartnoma tuziladi? Innovatsiya loyihasi bo'lgandan keyin albatta shartnomasi bo'lishi kerak. Andijon viloyati Qurg'ontepa fermer xo'jaligi, Qurg'ontepa tumani Oqsuv fermer xo'jaligida, Izboskan tumani Yuksalish Ne'mati fermer xo'jaligi bilan hamda Jizzax viloyati Paxtakor tumani Javlonbek fermer xo'jaligida hamda Jizzax viloyati Zafarobod tumani Toshtemir ota fermer xo'jaliklarida, Sirdaryo viloyati, Toshkent viloyatlarida ham xuddi shu shartnomalar tuzildi. Bu shartnomalarni tuzishimiz bu loyiha tugatilgan bo'lgani uchun ham sizga aytib o'tmoqchiman. Xalqaro standartlar talabiga javob beradigan qishloq xo'jaligi ekinlari urug'larining navdorligi, genetik va ekis sifatlarini baholash uchun ichki nazorat, urug' nazorat xizmatlarini shakllantirish, innovatsion tizimni yaratish va joriy etish degan mavzu edi. Shu mavzu bo'yicha bizda 5ta xalqaro talablarga javob beradigan o'zimizning mahalliy O'zbekiston davlat standartlari usullari yaratildi. Bu yaratilgan uslublar albatta mana paxtachilik zavodlariga qo'llash uchun o'zi taqdim etildi. Undan tashqari ichki nazorat deymiz, tashqi nazorat bor. Har yili mana avgust oyida bizda aprobatsiya o'tkaziladi, komissiya tuziladi, shu ishlar olib boriladi. Lekin biz ichki nazorat qilib inspektor tayyorladik. Nima ketsiz, navlada albatta almashib ko'proq endi almashlab ekish joyda yerlarni almashtirib ekish tufaylimi yoki yo'q, unaqa emas. Navlar almashib ketishi mumkin, boshqa navlarga almashmasligi uchun. Mana shuning uchun ham biz sifatli, yuqori sifatli elita urug'larni olishimiz uchun ham biz agar inspektorlar biz aytgandek to'g'ri ishlasa, mana shunaqa navlarni almashib ketishiga yo'l qo'yilmaydi. Mana shu bo'yicha nizom ishlab chiqdik, nizomni ham berdik. Uchta sxema tuzib berdik, jadval qilib berdik. Mana shu bo'yicha 2 yil mobaynida inspektorlarni tayyorladik. Shu bizni qilgan ishimiz bo'yicha yuqori hosil olishga erishdi. Biz bu yerda qishloq xo'jaligi ekinlari bo'lgani uchun faqat paxta emas, bu yerda donli ekinlardan bug'doy ham oldik. Nakigan makkajo'xorini ham oldik. Yog'li ekinlar. Moyli ekinlarni ham oldik. Shularni urug'chiligini ham tashkil qilib berdik. Endi marhamat qilib ayting. Mana shu tizimni yaratilishi qishloq xo'jaligini rivojlanishiga, uni iqtisodiy yuksalishiga qay darajada samara beradi? Mana hozir shu tizim rivojlanib, shu tizim bo'yicha ish olib boradigan bo'lsak, birinchi navbatda men aytib o'tdim, xalqaro talablarga javob beradigan standartlar ishlab chiqdik. Bugungi kunda bizani navlarimiz, urug'larimizni chetga bozorga chiqarishga imkonimiz bor, ruxsat etilgan. Mana shu agar ilmiy asoslanmagan bo'lganda bu narsa bo'lmasdi. Hozir biz ularni ilmiy asoslab berdik. Bugungi kunda bemalol bozorga chiqishimiz mumkin. Undan keyin gapingizni bo'ldim. Uzr, aynan shu urug'chilik bilan bog'liq masalada bir kuni bizni dasturimizga bir qo'ng'iroq bo'ldi. Dastur tugagandan so'ng andijonlik bir keksa tajribali dehqon telefon qilib aytayaptiki, sizlar hozir aynan shu urug'chilik bilan bog'liq mahalliy urug'lar nima uchun yo'q, chetdan nega kirib keladi degan masala ko'tarilgan paytda bir gapni aytdi. Telefon qilib aytayaptiki, nega ekiladigan joyda mutaxassislar yoki olimlar o'sha chatishib ketmasligi uchun masofa qancha bo'lishini hech kim gapirmadi dedi. Mana siz hozir o'sha narsani ishlab chiqdik deyapsiz. Keyin o'kishdan so'radim. O'zi asli bu narsa bormi desam, "Will Garrettdan bor edi, yo'qolib ketuvdi" degan bir gapni aytdi-da. Xalqimiz ichida olimlarimiz, xalq olimlari, agronomlar yoki boshqa sohani mutaxassisi bo'lsa ham, shu bilan qishloq yo'lma shug'ullanib, katta tajribaga ega bo'lgan odamlar bor-da.
Siz aytayotgan masala nihoyatda muhim, chunki olinadigan urug' chatishib ketmasligi, uni sotayotgan paytda xaridorga kafolati bo'lish kerak, unumdorligi bo'lish kerak. Nega xorijdan keladigan urug'ni bittalab sanab olib, 1000 donasi mana buncha pul deb aytiladi. Va kelasi yil yana o'shancha pulga yana yangisini sotib oladigan qilib qo'ygan. A bizlikilar esa o'sha tizimni rivojlanishi uchun demak, paxtachilik institutida bazasida shu harakat boshlandi. Boshlandi. Bugungi kunda g'oza bo'yicha mana 13 ta standart ishlab chiqildi. Aynan g'ozani sifat ko'rsatkichlariga tegishli bo'lgan hamma standartlarimiz xalqaro talablarga moslanib ishlab chiqildi. Masalan, navlarni ekayotganda mana bu maydon bilan bu yerda turgan maydon orasidagi masofa navlar chatishib ketmasligi uchun, aralashib ketmasligi uchun qancha bo'lishi kerak ekan? To'g'ri, izolyatsiya 7 km bo'lishi kerak o'zi. Izolyatsiya 7 km bo'lishi kerak. Keyin bizda navlarni mana bir tumanda, agar bitta nav kelsa, keyin paxta zavodiga olib kelib topshirganda faqat o'sha nav agarda buntlarga kelib tushirilsa, unda hech qanaqa aralashma bo'lmaydi. Mana shu o'rinda shu paytgacha endi bo'lib kelgan aralashuvlar bo'lgan, endi undan ko'z yumib bo'lmaydi, lekin bugungi o'sha urug'chilik bilan shug'ullanayotgan xo'jaliklar, fermerlar, klasterlar urug'ni alohida nazoratini zimmasiga olib, o'zlari avaylab, asrab alohida joylarga qo'yishyapti. Bu haqda biz dasturlarimizda gaplashganmiz, mutaxassislar aytishgan. Endi mana shu harakatni izchilligini, davomiyligini va shu tizim xuddi poyezd relisi singari adashmaydigan, to'g'ri tashkil etiladigan darajaga kelyaptimi, keldimi yoki hali bunga yaqinlashmadi? Yo'q, tashkil etadigan darajaga keldi. Xo'p. Keldi. Mana bugungi kunda juda ko'p ishlar qilinyapti. Dastlabki urug'chilik bo'yicha ham, elita urug'chiligi bo'yicha ham juda katta ishlar qilinyapti bugungi kunda. Hamma viloyatlarda mana aynan urug'chilikni dastlabkisini gapiradigan bo'lsak, mana institutimizda brakovka o'tkazdik. Bu 2022 yil hosili uchun ekishga tayyorlash uchun brakovka o'tkazdik. Yaxshi. Endi mana bugungi dasturimizga Toshkent Davlat Irrigatsiya universitetining bir guruh olimlari domla siz boshchiligingizda kelishdi. Universitetda amalga oshirilayotgan ilmiy ishlarni biz to'g'risini aytsam, yo ikkita yo uchta dasturimizda to'xtalib bu haqda gapirganmiz. Maxsus ko'rsatuvlar ham berganmiz. Lekin bugun sizning jamoangizning ko'pligini ko'rib aytayapmanki, yana yangiliklar bu universitetda davom etayapti degan bir gap fikr ko'nglimdan o'tayapti. Bu qay darajada to'g'ri, domla? Albatta, bu juda to'g'ri, chunki bu yerdagi hozir siz aytgan vaziyatni biz ko'rib chiqyapmiz. Mana hozir Dilbar opa ham aytdilar, agar ilgari paytlarda bizda bitta grantni 5 yilda berilardi, keyin 5 yildan keyin fundamental ishlar boshlanardi-da. Amaliy desa, amaliy va innovatsion loyihalar ular 2 yil, 3 yildan keyin boshlanardi. Biz navbatni kutardik-da. Hozirgi davrimizda juda ham tezkor har oyda ketma-ket tanlovlar ketyapti. Demak, bu yerda hozir bunga boshqosh bo'lyapti. Albatta, bu juda davlat tomonidan juda katta miqdorda mablag' ajratilgan. Ilgari paytlar biz qidirardik, tashqaridan qidirardik mablag'larni. Hozir bu yerda o'zimizda boy bo'lyapti. Mablag' degan muammo yo'q demoqchisiz, ha, domla? Absolut, men aytayapman. Faqat ilmiy ish. Faqat ilmiy ish bo'lsa, shuning uchun juda katta ko'mak bo'lyapti bizni olimlarimizga. Bizda institutda ayrim kafedralarda 2-3 ta loyiha bo'lyapti-da. Bu ham yangilik, bu juda katta yangilik, juda katta siljish. Mana bizni agar markazimizni olsak, EKGS markazimizni olsak, biz ketma-ket 4 ta hozir dasturda qatnashyapmiz. Bu ham muvaffaqiyatli ketyapti. Bizda endi ko'pchiliklar agar e'tibor bergan bo'lsa, bizda ko'proq xalqaro loyihalar bo'ladi. Xalqaro loyihalar biz to'g'ridan-to'g'ri chet eldan mablag'larga topshirib, u yerda ham konkurslarda qatnashib, grant asosida qatnashib yutardik. Endi hozir unga ham muhtojimiz yo'q. Chunki bu yerda o'zimizdan ko'p mablag' bo'lyapti.
Marhamat deb tayyorlab turibdi mablag'i sizga. Marhamat albatta bu juda qoniqtiradi. Chunki olimlarimizda qanaqa kayfiyat yoki ishchanlik ruhiyati qanaqa? Hozir faqatgina bitta deydi, qalamni ham olsangiz, bitta kompyuterni olsangiz bo'ldi, ishlaringiz hammasi tayyor bo'ladi. Chunki bu yerda hozir aytaylik soddacha aytsak, bu demak xohish bo'lsa hamma narsa bo'ladi, bu yerda faqat. Bizda hozir institutimizda aytaylik 17 yildan beri har yili adashmasam 20-15% oshayaptida loyihalar soni. Yildan yilga oshib boryapti. Yildan yilda. Bu haligi juda katta bizga yordam bo'layapti. Mana domla, agar mumkin bo'lsa aytib ketingchi, mana bugungi dasturimizda ishtirok etayotgan yosh olimlarimiz bo'lishi mumkin yoki loyihalari qanaqa ekanligi haqida ma'lumot berishingiz mumkin. Qisqacha ma'lumot berib ketaylik. Agar imkon bo'lsa, men o'zimizning loyihamizni to'g'risida aytaman. O'sha haqda gapiring. Birinchidan bizda mana xalqaro loyihalar aytdim. Bizda endi mana Xitoy davlat, Xitoy xalq respublikamizda juda ko'p universitetlar bilan biz tanishmiz, borganmiz, hamkorlikdasiz. Hamkorliklar bor edi. Ular bizga yordam bergan, bu yerga kelgan markaziy osiyo shu yaqinda 2000 yildan boshlab mana aytaylik shimoliy g'arbiy qishloq va o'rmon xo'jaligi universitetini eng yutug'i Xitoy Xalq Respublikasida eng yutuqlar deydi. Universitet agar mana Pekindagi birinchi o'rinni oladigan bo'lsa, qishloq sohasida, qishloq va o'rmon xo'jaligida birinchi o'rin bo'ladigan bo'lsa, Nanking universiteti ikkinchi o'rinda bo'lsa, mana shu bizdagi shimoliy g'arbiy universitet. Demak, o'shalar bilan hamkorlik. Uchalasi bilan biz hamkormiz. Xo'p. Lekin mana natijalar qanday davom? Mana shu men aytgan suv resurslar bo'yicha bular eng birinchi o'rinda turadi va shu juda faol universitet bo'lib, mana shu 19-yilda bizning rektorimiz Rahmatli Tanpardayich bilan birga borib imzoladik. Biz haligi oddiy ulardan grant oldik. Shu bizning uch qo'zimizda aytaylik ilmiy o'quv markazimizda 5 gektarda bir Science Tech Park degan bir tajriba o'tkazaylik degan birinchi imzoladik. Undan keyin ketma-ket mana Xitoy va O'zbekiston bo'yicha innovatsiya vazirligi bizga yordam berishdi. Ular o'zi e'lon qilishdi-da loyihalar. Xitoydan mana shu ketma-ket bo'lgan uchun biz ham topshirdik. Domla, natijalari qanaqa? Natijalar mana hozirlab shu afsuski mana pandemiya davrida bizga ozgina biroz uzilish bo'ldi. Uzilish bo'lib qoldi. 2000 yil to'liq biz hech narsa qila olmadik, lekin mana bu yildan o'tgan yildan boshlab birinchi konteyner keldi ulardan. Bu bizdagi mana bu mavzuimiz ham juda kerakli mavzu deb o'ylayman. Respublikasi O'zbekiston sug'urma maydonlarida resurs tejamkor texnologiya, tuproqni himoyalovchi texnologiyalarni suv, energiya va o'g'it va ekotizim tejovchi avtomatlashtirilgan aqlli texnologiyani tatbiq qilish. Bu juda uzun bo'lsa ham, lekin har bitta so'z juda o'ziga javob beradi-da. Aytaylik, suv tejash ham bor, o'g'itni ham tejashi bor. Bu yerda ekotizim deymiz. Ekotizm bu yangi ekologiya degan narsa. Juda muhim. Juda muhim. Bundan tashqari bizda energiya, o'g'it, men aytdim, suv dedim. To'rtta mana shu asosiy parametrlar ularda Xitoy tomonidan bizga tatbiq qilishyapti. Bu oddiy parametrlar deylik, tomchilab sug'orish bizda ham bor, ularda ham bor, lekin ular ancha uzoqqa yurishdi. Ancha-muncha muvaffaqiyatga erishgan demoqchisiz. Muvaffaqiyatga. Aytaylik, Isroilimdan ularga juda hozir teng bo'lmaydi. Ular birgalikda juda yangi yutuq texnologiyalarni beryapti. Bundan yomg'irlab sug'orishi, yerosti sug'orishlarini va oddiy ananaviy texnologiya bilan biz solishtiryapmiz. Bizda mana tuproq himoyalovchi texnologiyalar buni birinchi marotaba mana shu to'rtta sug'orish tizimida biz ko'rsatmoqchimiz. Bundan oldin 30 yildan beri biz hozir mana shu tuproq himoyalovchi yoki shudgorsiz ekish degan texnologiyalarni biz tatbiq qilyapmiz. Mana Fyuzopami juda birgalikda boshlaganmiz desak ham bo'ladi 2000 yillardan. Lekin bu texnologiya hozir sekin so'z ketyapti-da. Chunki fermerlar 1000 gektarda ham ekkan bo'lsak ham, 1000 gektardan kelgan tatbiq qilgan bo'lsa ham hali texnologiya mashinalar tayyor emas-da. Demak, muammolar yetarli. Muammo yetarli. Ammo endi shu o'rinda sizni so'zingizni bo'laman. Ayni lahzalarda O'zbekiston telekanalida reklama vaqti, so'ng fikrimizni davom ettiramiz. Якс поможет вам сэкономить время и деньги.
Alkadaya qora sedana moyi, yuqori qon bosimi, yurak qon tomir xastaliklari, oshqozon ichak trakti, qandli diabet, jigar, buyrak kasalliklarida yordam beradi. Profilaktika maqsadida och qoringa muntazam to'liq kursini iste'mol qilib kelayotgan ko'plab yurtdoshlarimiz kutilgan natijaga erishmoqdalar. Alkadaya sedana moyini 1 yildan beri ichyapman. Uchala hammasi sedana moyini ichganimdan Qora sedananing oliy navi arab davlatlaridan olib kelinib, undan alxadaya kapsulalari tayyorlanadi. Qoplamasi omega 3 ga boy bo'lgan baliq jelatinidan iborat. Mahsulot sertifikatlangan. Alxadaya sedana moyi oziqaviy qo'shimcha sifatida immunitetni mustahkamlaydi va sizni turli xastaliklardan himoya qilishga ko'maklashadi. Inson tanasidagi virus va gijjalardan tozalashda ham ko'makchi bo'ladi. Hozirroq quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling va buyurtma bering. 71lik kodi bilan 207-88-86. Yax поможет вам сэкономить время и деньги. Siz hali reklama paytida bir fikrni aytib qoldingiz. Ilgari bizga reja qo'yilgan tajriba maydonlarimizga dedingiz-da. Agar ilmiy ish olib borilayotgan maydonlarga reja qo'yiladigan bo'lsa, u yerda ilmiy ish qay darajada rivoj topadi degan masala o'sha paytda qo'yilmagan bo'lsa kerak-da, faqat rejani bajar bo'ldi. Lekin bugungi holat qanaqa? Ilmiy faoliyatga, ilmiy ishga yoki ishlanmalarga davlatimiz tomonidan qanaqa qo'llab-quvvatlash berilgan va uni samarasi qanaqa bo'lyapti? Ikki og'izgina aytib bering. Men yana bir marta qaytaray, chunki biz siz bilan reklama davrida suhbatlashuvdik, lekin mana bu hozir bitta qiziqarli misol kelyapti-da, biz mana shu 3000 gektardan 300 gektarga tushdik. 300 gektardan keyin bizni endi professorlarimiz o'zlashtira olmagan, qatnasha olmagan, u oddiy fermer xo'jaligi bo'lgandi. Natija ham biz ko'rmaganmiz. Lekin mana shu 50 gektarga o'tgandan keyin biz hokimiyatlardan bir gaplashib, buni plandan ozod qilingan. Albatta, bu faqat hokimiyat emas, yuqoridagi tegishli idoralarda kelishgan holda kerak bo'lish kerak, buni qoldi. Hozirgacha ham ayrim paytlarda kelishib, ko'rishib turadi. Nimaga bu hozir kam, ko'proq, lekin men aytamanki, mana shu bizning Xitoydan O'zbekistonda loyihasi bor-ku. Bir yil davomida biz mana shu yerni tayyorlab, bizning maqsad ham shunaqa edi. Bir yil tayyorlab qo'yishimiz kerak edi. O'sha ilmiy faoliyatni talablariga javob beradigan bo'lish kerak edi. Albatta, lazer planirovka qila olmasangiz. Aytaylik, bir 1 metrgacha, chunki 30 yildan beri hech kim uni yer chuqur haydamagan. Bu podpochni korka bor dedimiz, qatlam bor dedimizmi? Shu narsalar bo'lgan. Uni befoyda biz hosil ham oshira olmaymiz. Hozir buni hammasini biz joyiga qo'ydik. Ikkitiga ham hozir mana bu yildan boshlab uje uskunalarni o'rnatyapmiz dalaga. Ammo endi ana shu tayyorlangan yerni sho'rlanish darajasi, uni balbaniteti, hamma me'yorlarda hammasini ko'rib chiqilgandan keyingi yerdi holatida qanaqa o'zgarish bo'ldi? Biz hozir mana bu o'tgan mana 21 yillarda 1 metrgacha olib hammaligi tuproq xususiyatlarini o'rganib chiqyapmiz. Buni laboratoriya orqali qilinyapti. Buni hozir xarita qilinyapti GIS orqali, chunki biz hozir qanaqadir ishlov beradigan bo'lsak, buni biz ko'rishimiz kerak. Ham aytaylik, elektronda tozalik nima dedi, ketma-ket uzluksiz ko'rishimiz mumkin kafedradan, chunki bu yerda datchiklar o'rnatiladi. Ketma-ket bizda hali stetson markazimizda biz nazorat qilishimiz mumkin, monitoring qilishimiz mumkin. Bu degani hozir mana shu bizni o'ylaganimiz, shu mana shu 1 yil 2 yil davomida bizda hosildorlik juda keskin oshadi. Hozirgi agar biz yerini tayyorlagan bo'lsak, bu yil balki hosil ham unchalik bo'lmasligi mumkin, lekin keyingi mana 2 yildagi hosil oshadi. Bu bizda tajribamiz yetarli. Demak, bu ilmiy asoslangan fikrlar. Asoslangan da fikrlar bu. Tushunarli. Adashmasam, sizni universitetingizdan vakillar bora bu yerda. Bu yerda. Mikrofon bering. Faoliyatingiz haqida, yangiliklaringiz haqida ozgina ma'lumot berib keting. Avvalo o'zingizni tanishtiring. Assalomu alaykum. Men
Milliy tadqiqot universitetining elektrotexnika va mexatronika kafedrasi dotsenti Gaparov Akbar Umirovich bo'laman. Bizni loyihamiz innovatsiya vazirligidan olingan nasos stansiyalarini energiya samaradorligini oshirishga qaratilgan ilmiy ishlar bilan shug'ullanyapmiz. Bizda hozir bu loyihani yutqunimizga qadar oldindan ishlanmalarimiz mavjud bo'lgan ishlanmalar bor edi. O'shalar asosida olingan. Endi biz oktyabr oyidan boshlab ish faoliyatimizni boshladik. O'tgan oktyabr. Mana shu oktyabrdan hali biror marta biz aniq bir xulosa yoki olingan natijalar to'g'risida bir narsa deyishimizga hozircha vaqtimiz bor, lekin bizda oldingi shu paytgacha olingan ishlanmalarimizda o'sha nasos stansiyalarini biz taklif qilayotgan holatda ko'riladigan bo'lsak, energiya samaradorligini 15-17%gacha kamaytirishimiz mumkin. Bu degani xuddi shunaqa respublikamizda energiyaning asosiy qismini nasos stansiyalari oladi bizdan. Mana shuning o'zi 15-17% bu katta mablag'ni o'zida ko'rsatish. Mabodo bilsangiz ayting, respublikamizda necha ming gektar maydoni, demak, nasos stansiyalari orqali yoddan bilmaysiz. Bu juda katta raqam edi, adashmasam. Juda katta raqam, hozir yoddan aytolmayman. Hattoki o'sha nasos stansiyalari ham bir necha 100 mikin, bir necha 1000 mikin aniq esimda yo'q. Juda katta. Bu agar siz faoliyatni olib boradigan bo'lsangiz, ishlab chiqarilayotgan elektr energiyamizni 50%ga yaqini shu nasos stansiyalarining o'zida ketadi. Assalomat bo'ling. Demak, bu sohada hali ilmiy izlanish qilish, natija olish juda ham kerak va zarur. Dolzarb masalalardan bittasi. Juda ham dolzarb. Chunki elektr energiyamiz bizga juda demak, asosiy narsa bizda. Demak, bu ishni faoliyatni, demak, taxminan necha yillarda biz natijasini ko'rishimiz mumkin. Biz endi hozir bizning hisob kitoblarimizga qaragan hisob kitobimiz bo'yicha mana shu 3 yillik davomida 3 yildan keyin xulosasini aniq beramiz buni. Yaxshi, rahmat. Muhtaram do'stlar, fikringiz bor, marhamat. O'zingiz tanishtirib yuboring. Assalomu alaykum. O'ktamjon Ibragimov, Innovatsion rivojlanish vazirligida ishlayman. Men aytmoqchimanki, bizda umuman olganda O'zbekistonda qishloq xo'jaligi sohasi bo'yicha ishlanmalarimiz haqiqatda ko'p. Mana Fanlar akademiyasini yoki oliy ta'lim muassasalarini olib qaraydigan bo'lsak, bularni bularda mana shu qishloq xo'jaligi sohasiga yo'naltirilgan, suv xo'jaligi sohasiga yo'naltirilgan ishlanmalarimiz nisbatan boshqa sohalarga nisbatan ancha yuqori. Shu Fanlar akademiyasi, mana mikrobiologiya instituti, o'simlik moddalari kimyosi instituti, boshqa ishlanmalarni ko'rsangiz, shunaqa bir ajoyib ishlanmalar borki, bularni joriy qilish o'sha masalan chetdan kelayotgan ancha muncha preparatlar deymizmi yoki boshqa o'sha probiotiklar hozir juda ham ko'p ahamiyat berilgan yoki shu nimalarga hayvonlar uchun oziq-ovqatlarga qo'shimchalar bo'ladimi, ularni rivojlantiradigan boshqa har xil moddalarimiz, umuman ishlanmalar juda ham ko'p. Lekin biza mana shu ishlanmalarni tokchalarda qolib ketmaslik maqsadida Innovatsiya vazirligiga shunaqa bir funksiya kiritildi. Innovatsiya rivojlanish vazirligiga biz shu ishlanmalarni tarmoqlarga qanaqa qilib joriy qilish, qanaqa qilib tezroq joriy qilish maqsadida biz mana shu fevral-mart oylarida ishlanmalarni tarmoqlarni chaqirib ularga eshittirdik. Undan tashqari mana viloyat hokimliklariga shunaqa bo'ldiki, viloyat hokimliklari o'zlari joylarida shu joylardagi muammolarni olimlarimizga eshittirdi. Olimlarimiz o'zlarini ishlanmalarini taklif qildi. Ular o'zlari hududiy joylardagi shu mablag'lar hisobidan moliyalashtirish uchun ishlanmalarni o'zlari eshitib moliyalashtirish uchun ish rejalari qabul qilishdi, shartnomalar imzolandi va bizda mana shu fevral-mart oylarida o'tkazgan eshitishlarimiz natijasida endi biza 160dan ortiq ishlanmalarni eshitgan bo'lsak tarmoqlarimiz. Shuni men hisob kitoblab qaradim, shuni 38% qishloq xo'jaligi va suv xo'jaligi yo'nalishiga to'g'ri kelar ekan. Endi marhamat qilib aytingchi, o'sha mahalliy hokimliklar yoki boshqa mutasaddi sohani vakillari bilan uchrashib, fikr almashib, hattoki moliyaviy yechimlarigacha yo'llarini topib aytayotgan ekansiz. Lekin gap xuddi o'sha nuqtaga borganda ijrosi bilan bog'liq, natijasi bilan bog'liq masalani nazorat qiladigan yoki natijasini oladigan mas'ul kim bo'ladi?
Buni masalan shartnoma tuzib imzolagandan keyin hokimiyatlar tomonidan moliyalashtiriladigan bo'lsa, u hokimiyatlar tomonidan bu nazorat qilinadi va innovatsiya vazirligi tomonidan muvofiqlashtiriladi. Yo'nalish beriladi. Qaysi birgadir masalan qo'shimcha ilmiy tadqiqotlar o'tkazish kerak bo'ladigan bo'lsa, biz uni moliyalashtirishga yoki bir nima qilishga. Men aytmoqchimanki, vazirlik o'sha demak 3-chi vakil bo'lib ikki tomonning shartnomasini ijrosida amalga oshirish jarayoniga nafaqat guvoh bo'ladi, balki shu ishni rivojlanib ketishi uchun innovatsion rivojlanish vazirligi taklif kiritamiz. Berib, taklif qilib turishi kerakmasmikan demoqchiman-da. Shunaqa taklif kiritamiz. Mana bu bugungi tadbirimizda juda ko'p olimlarimiz o'tiribdi. Mana Zahro opa ham mikrobiologiya institutidan nihoyatda ko'p yangiliklarni, ko'p fikrlarni doim ko'rsatuvlarimizda aytgan. Agar mumkin bo'lsa, qaysi loyihangiz qisqagina qanaqa natija berdi? Innovatsion rivojlanish vazirligi nafaqat fundamental nazariy, amaliy hamda innovatsion balki startup loyihalarga ham juda katta yordam berdi. Xususan bizani institutda 17 ta loyihalar bo'lsa, budjetda ishlaymiz. Yana olimlarga mana shunaqangi loyihalar berib turib, juda katta imkoniyat yaratib beribdi. Startup loyihasi bo'yicha hozir men mikrozim seriyali enzimli organik o'g'it ishlab chiqarish sexini tashkil qildik. 2021-yil qilib bitirdik. Eng quvonarlisi, Sirdaryo viloyatiga mana 300 gektar paxtaga hamda 150 gektar nimaga beg'araz yetkazib berdik. Yana quvonarlisi, organik paxta yetishtirish uchun Tojikiston Respublikasiga birinchi mahsulotimizni o'tgan yil eksport qildik. Bu yil yana hozir tayyorlayapmiz shu seximizda 3 barobar katta Tojikiston Respublikasidan ushbu preparatlarga biz nima oldik hozir shartnoma tuzib ularga chiqarish arafasida biz. Endi juda katta e'tibor beriladi qishloq xo'jaligiga. Bu organik dehqonchilikka mana maxsus qarorlar chiqarib hukumat qarorlarida dehqonchilik mana hozir DAK preparatini yetishdi. Mikrozim 1 va mikrozim 2 preparati bu mikroblar. Yana hozir etildi paxta ekilayotgan 30 kilo 40 kilo hattoki Qoraqalpog'iston Respublikasi 70 kilo bitta joyga ekkadi. Bizani preparatlarni ta'sirida 70 kilo emas, bemalol 50 kilo 40 kilo yetish mumkin. Endi 30 gektardan ektik biz Sirdaryoda 300 gektarga paxta. Juda ham yaxshi. Hosildorlik juda ham yuqori. Eng asosiysi yer hali aytganingizdek bal magnitati va biologik faolligini oshiradi. Juda ham yaxshi, rahmat Rafa. Bugungi dasturimizda muhtaram do'stlar yana bir siz uchun juda qiziq bo'lgan tomoshabinlarga yuzlanyapman men ayni paytda. Sizga, ya'ni bog'bonchilik bilan shug'ullanayotgan yurtdoshlarimiz uchun qiziq bir misolni keltiramiz. Genomika markazidan siz. Transgenomika to'qimalar kulturasi laboratoriyasi mudiriman. Biz ham mana shu hozirgi suhbatdoshlarimiz aytib o'tgandek bir necha loyihalar yutib olganmiz. Tijoratlashtirish loyihasi bo'yicha tanlov e'lon qilinganda qaysi bir o'sha dehqonlar uchun foydali bo'lgan o'simlik o'sha navlarimiz berishimiz haqida juda ko'p nimalar tortishuvlar bo'lib, yurtboshimiz Navoiy viloyatiga tashrif buyurganlarida o'sha Karmana tumaniga borganlarida o'sha uzumning yo'qolib ketayotgan oqdim navi haqida ham bir necha takliflar bo'lib, o'sha joyning o'zidayoq vazifalar yuklatilgan genomika markaziga. Biz in vitro usulida mana shu uzumning istiqbolli oqdim navini ko'paytirib tijoratlashtirishga, ya'ni tijoratlashtirishga joriy etish. O'sha mana shu loyihani yutib olganimizda bizda 7 yil 8 yil oldin mana shu in vitro usuli yo'lga qo'yilgan. Mana shu in vitro usulida biz anor navlarini ham bir necha o'sha viloyatlarga in vitro usulda ko'paytirib bergan. Keling, masalaga bunday yondashaylik. Demak, qaysi viloyatni, qaysi tumaniga yoki fermer xo'jaligiga shu siz aytayotgan anor yoki uzumni o'sha ekkanlaringizni, tajribadan o'tkazganlaringizni misol tariqasida gapirsangiz, chunki hozir tomoshabinlarimiz kutib turishdi-ku. Qayerda bo'lgan ekan, natijasi qanday bo'lgan ekan degan savol ko'nglidan o'tyapti-da. Mana shunga javob berib ketaylik. Rahmat. Farg'ona viloyatining Quva tumanida anor mahalliy anor navlarini biz in vitro usulda ko'paytirib
Aynen anorçilik bilan shug'ullanadigan uyushma mavjud ekan u yerda. Mastropani bütün respublika taniydi anorchi sifatida. Ana ularni biz o'sha fermer xo'jaliklariga, o'sha assotsiatsiyalarga olib borib, 1000 ta imitrodan chiqqan anor ko'chatimizni olib borib ekib. Qaysi yili? 2019-yilda. Demak, hozir 3-4 yil bo'lib qoldi-da taxminan. Birinchi sinov anor bo'yicha ana ularni maydonida bo'lgan. Biror bir dona yoki yoki mana hozir xudo sabab hosil olindimi? Mana 2022-yilda hosil kutilyapti. Hosil kutilyapti. Hozir juda ham har yili borib ular bilan suhbatlashib ekib kelgan o'sha ko'chatlarimizdan xabar olinadi. Holati qanday? Holati juda ham yaxshi. Oddiy o'sha ko'chatlarga nisbatan bular in vitro usulda o'sha kasalliklarga chidamli viruslardan xoli bo'lgan ko'chatlar yaratiladi. Hozir o'sha tadqiqotlarimizni natijasini juda ham yaxshi ko'rib turibmiz. Mahalliy mavjud navlarni yoniga ekildimi yo alohida maydonga ekildimi? Alohida maydon ajratganlar. Masofasi qancha? Bizga. Endi 1 gektar alohida o'sha biz ona bog' yozib, o'sha genomika bioinformatika markazi tomonidan yaratilgan ona bog' deb ajratib kelganmiz. Orasida 5 kilometrcha joy bor. Bu alohida bog' juda ham chiroyli bo'lib ko'karib, xudo xolasa ularni niyatlar. Demak, nazoratlaringizda. Albatta. Uzumchilikchi. Uzumchilik bo'yicha ham mana yuqorida aytib o'tdim, in vitro usulida ish boshlaganimizdan keyin birinchi marotaba biz Navoiy viloyatining Xatirchi tumaniga 1000 ta ko'chat olib borib ekib, birinchi sinov u yerda bo'lgan. Uzumchilik bilan. Uzumchilik bo'yicha. Oq uzum. U ham oq dum bo'yicha edi. Keyin bu Karmana tumanida ham mana shu masala ko'tarilgandan keyin biz yana ham ona bog'imizda yaratilgan o'sha in vitro usulida viruslardan xoli bo'lgan ko'chatlarimizni biz qalamchalab masalan bitta o'sha 1 gektar ekilgan maydonga siz ekib qo'yganingizdan keyin u bir necha ming maydonlarga yetadigan qalamchalar bo'ladi. Mana shunday qilib maydonni kengaytirib, butun biz respublikada o'sha uzumchilik bilan shug'ullanadigan dehqon xo'jaliklariga biz o'sha viruslardan xoli bo'lgan hosildorligi ham yuqori bo'ladi. O'sha ko'chatlarni yetkazib berish imkoniyatiga egamiz. Hosildorligi qay darajada yuqori bo'lishini ham taxmin qilinganmi yoki tajribadan o'tganmi aytib keta olasizmi? Mana shu o'tgan yili Navoiy viloyatining Karmana tumanida hosilga kirdi. O'sha debochamiz nishona berdi. Nishona berdi. Juda ham xursand bo'lib, o'sha fermer xo'jaligini boshlig'i telefon qilib, "Kelinglar, ko'ringlar" dedi. Ko'ringlar dedilar. Endi pandemiya paytiga to'g'ri keldi, boshqa bo'ldi. Tushunarli. Fikringiz bormi sizga? Marhamat. Qo'shimchami? Ha, qo'shimcha shunga aytmoqchimanki, Xatirchi tumanida mana 1 gektar joyga ekilgan uzumzorlarni biz borib ko'rdik. 19-yilda ekilgan bo'lsa, 20-yilda biz hosilni ko'rdik. Bitta ikkita bosh uzum bergan. Biz endi 21-yilda Karmana tumaniga ham xuddi shu loyihalarni bo'yicha yurganmiz, ko'rganmiz. Shunda Xatirchiga borib, boshqa uzumzorlarni, boshqalarni ko'rganimizda taqqosladinglar. Ha, mustaqil olimlar, boshqa fanlar akademiyasini, boshqa-boshqa yo'nalishdagi olimlarning fikrlarini nima qildik? Har bitta uzumni ha, turli xil uzumlar bor. Bu oqdum uzumini nimaga biz tanlab Karmanaga yana taklif qilganimiz? Birinchidan u injiq emas. Uni ekish, uni yetishtirish uchun juda ko'p suv talab qilmaydi, juda ko'p mehnat talab qilmas ekan. Birinchi, ikkinchidan u boshqalarga uzumlarga nisbatan 2-3 barobar hosili ko'p. 2-yilda in vitro usulida yetishtirib, dalaga ekilganda 2-yilda hosil bergan. Biz 3-yil mana 21-yilda borib ko'rdik. Endi hosilni ko'rsangiz, endi havas qilasiz-da buni. Yaxshi, uni vegetatsion davri qancha ekan? Buni endi olimlarimiz aytib bersalar kerak. Bo'ldi, yaxshi. Demak, siz mevasini ko'rdingiz. Mevasini o'z ko'zimiz bilan ko'rdik. Demak, bir bosh uzum juda katta. Bir bosh uzum tortib ko'rilganmi? Yo'q, kilosini eslamayman. Kilosini eslamayman, lekin boshi nisbatan menda videolari bor, xohlasangiz uni ko'rsatsam. Uni vaqtliroq aytish kerak edi, biz tasvirni qo'yishimiz mumkin edi, afsuski. Endi muhtaram do'stlar, ma'lum bir erinchoqlik deymizmi, bee'tiborlikmi borligini ham albatta aytib o'tishimiz kerak, chunki meni nazarimda universitetlar, institutlar, oliy o'quv yurtlarida olib borilayotgan ishlar ko'proq o'xshab tuyuldi ilmiy tadqiqotga nisbatan, bilmadim endi. Bugungi ishtirokchilardan ham sezyapman bu narsani. Shuning uchun ham aytmoqchimanki, bizni mamlakatimizdagi barcha ilmiy muassasalar,
yani üniversiteler, institutlar, ilmi tadqiqot institutları, barcha-barchasini faoliyatini biz dasturimizda ko'rishni, gapirishni xohlaymiz. Muhtaram do'stlar, siz bugun Agroinnovatsiya talk show'sini tomosha qildingiz va sizni qiziqtirgan mavzular haqida bizga qo'ng'iroq qiling, biz bilan muloqotga kirishing. Hozircha xayr, sog' omon bo'ling.